Sizlarga boradi. Assalomu alaykum. Aka. Chayib ketgan uka. Bormisiz? Xolos. Assalomu alaykum obunachilar. Ko'rishmay qo'ydik aka. Ishga qo'yib ketdi shekilli jigar. Sizlar like-ni bosib qo'llab-quvvatlab turishadi aka. Biz boshlaymiz, xudo xolasa. Chiroyli narsalar, chiroyli narxlarda. Bo'ldi, Xudo xolasa aka. Obuna bo'lib qo'ysin, obuna tugmasi bor. Chunki videolarimiz birinchi bo'lib bunaqa sementallarni birinchi bo'lib ko'rib turishadi. Oxirida ham sementalimiz bor aka. Xudo xolasa narxlarni chiroyli qilib qo'yib beramiz aka. Bo'ldi. Semental akalar, semental. Da marib bo'y bu. Ha, semental aka. Voy maşallah. Sementalni qaranglar aka. Assalomu alaykum Said Akbarus kanalining ashaddiy obunachilari. Akalar nima deyapti? Semental buqa. O'sha yana brend firmamiz. Otabek va Marib ukamizning minimal firmalariga xudo xolasa yetib keldik. Akalar mollarni ko'chatiga bittadan like. Hop. Onu qaranglar, sifatni qaranglar aka. Kачество, sifat o'ta darajada idealni. Gap bo'lishi mumkin emas ekan. Mana qaranglar. Panteriyalari bor. Hop. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on Saroydamiz akalar. Hop, 2026-yil 29-iyul sanasida hafta kuniga chorshanba kuni video syomkalarimizni boshladim. Marib bundan xolosa bittadan mana bunday like'lardan bosib, kimgadir ma'qul kelsa obuna bo'lib chiroyli holatda kanalning rivojiga bittadan like, bittadan obuna tugmachalarni bosib qo'ysalar, Marib bo'ydi yangi videolari bilan zo'rlar bor ekanda. Bo'yi ham 120 plyusda xudo xolasa. 120 plyusda. Ana jonivor aka. Bo'ylarni necha dedingiz? 120 plyusi bilan keladi aka. Joydasi ham hamma yo'g'i joyda ekan. Kalla boshlar. To'qola Marib bo'y. Ha, zavodskiy to'qol aka. Zavodskiy to'qol. Aka buni hozir bog'lavasiz, qarang. Ostini qarang. Real hech kim tegmagan holatlar. Uzunliklari ham o'ta uzun ekan haligi. Mayda emas ekan, chilga. To'kalari butun. Qarab qo'yib, bitta mol yotib oldi shekilli. Nima deymiz, Marib bo'y jupmi, yakkami bu? Hamma yo'g'i joyida ekan, xudo xolasa. Ukam buni chiroyli qilib olib narxlarni yoritib bersalar. Xudo xolasa narxi ham hazmashni olib qo'yib izlab. Mayli. Narxlarni chiroyli qilib beramiz aka. Ko'rishmaganiga ancha bo'ldi. O'sha munosabati bilanmi? Xudo xolasa. Narxi aka unaqa 30 million yo'q semental ekan deb. Hop. 28 lar ham yo'q ekan. Bunga 26 million berishar, chiroyli qayri kamini qilib beraman aka. 25 ta berasizmi debman. 28 lar ham yo'q desangiz 25 ta berasizmi? Yo'q, 28 lar ham yo'q deganimda o'zi 2 million o'tib qo'ydim. Akam uni 26 million so'mga chiroyli xayri kamini qilib beraman, dastavkalari bizdan. Bor o'zlariga o'sha gap qilib beraman, gap yo'q. Yo, bunday qilaylik. 26 bilan 25 ta o'rtasini qo'yib bering. Bor aka. Telefon qilishadi, qo'yib beramiz. Akalar mana, ko'ringlar. 25 million 500 ming so'mga telefon qilib olasizlar, Marib bo'lganimizga. Mana aka, qora deganlariga. Angus deganlarga deydi-yu. Ayni. Seskalari zo'r aka. Aka, buni oyoqlarini qarang. Faqat oyog'i o'ta. Mol hali to'sin deb o'ylaydi oyog'ini ko'rgan odam. O'shanaqa ekan. Buni bo'yi necha aka? 125 plyusda keladi aka bu. Buni yetmay qo'ying buni. Buni yechmay Buni yetmay qo'ying. 125 plyusda keladi aka bu. 125 plyus. Ha. Narxi 25. Aka 24 million 500 mingga telefon qilishadi, chiroyli xayri kamini yetkazib beraveraman. 24 million 500 ming. Marib arzonsizmi? Ya men boshqa yerga kelib qoldim. Savdosi bor aka. Ya arzonchimisiz? Nomingiz bormi? Aka telefon qilishsin, chiroyli qilib o'tib beraman o'zlariga. O'tib bermasdan bitta gapiringchi. Aka telefon qilishadi, to'ppa-to'g'riga yetkazib beraman. Bor aka. Men mayda chiqaman. Marib arzonchiga bittadan like urib qo'yasizlar. Anchadan beri kelinmagan bir voy akalar, mashalloh deb qo'yam. Buni yechaklar qarang aka. Ostini ko'ring buni. Seskalari ham o'ta zo'r ekan. To'ttasi to'ryoqli. Nima deyapti desa, meni tomosha qil deyapti. Aka, Qo'qon tomon, Farg'ona tomonlik akalarimiz gibridlarga doimo ishqiboz ko'p telefon qilishadi o'zimga ham. Xudo xolasa. Xudo xolasa ham gibridlarni yaxshilari ekan. Ana, aka. Ikkiz olasizmi? Voy mashalloh. Akalar mana bu qaranglar, gap bo'lishi mumkin. Bol hamma narsasi o'ziga yarashgan aka, xudo xolasa. Hamma yo'g'i zo'r aka, haliga eni, bo'yi degan bor-ku. Ha, o'shanaqa ekan. Bo'yiga ham, eniga ham, ostiga ham, tuyog'iga ham 5 qashqa deydi. Yo'ashligiga dengchi. Aytibman, hamma yo'g'i zo'r ekan bu.
Sizda qoldi. Aka narxi 23 million emas, 22 million 500 ming bunga. Telefon qilishadi, xayr ekanini qilib beraman. Bir hafta 10 kundan beri emas, bir oydan beri ko'rishmagan. 22 million. Oshunadi gapiring. Telefon qilishsin, chiroyli xayr 500 ekanini. qo'ymaydi, o'marib qo'y. 22 million. Ko'rdingizmi? Narx yoqdi, svitam yonib ketdi. O'zimiz rassiz Targ'ildan aka. Bo'g'ozmi? Gumoni bor aka. Gumoni bor shuda. Ha, qo'yib qo'yilgan buqaga garantiya qo'yganman deyishdi. Xudo xolasa endi Allohdan biz buni bo'g'oz demaymiz. Bo'yi 120 oshig'i ekan. 120 plusi bilan keladi. Bo'ldi. 120 oshig'i. Ha, 1-2 oylik bo'g'oz gumoni bor. Hop. Ag'ini endi Alloh biladi. Aka telefon qilsa yana Xudo xolasa chiroyli xayr ekanini yetkazib beraveramiz. Qo'lni bering. Aka, bo'g'oz akani 23 million emas. Pulni bering. Ha, sizdan faqat pul eshitdi qolgan qolsa. Aka, mana uni 23 million desam nima bo'ladi aka? Balandib ketadi, to'g'rimi? 22 million so'mga mana. Ikkalasi ham 22 dan bo'ldimi? Bor 21 million qo'yib beraman, tarqildi. Telefon qilsa yana o'zlariga o'zim anaqa yoqib tursam pastlaydimi? Aka, telefon qilsa, voy, pastlamaydigan ishni o'zi yo'q. O'tib beraveraman, o'tib gapiraman. Ha. Bo'ladigani? Telefon qilsa yo bo'ladigani emas, o'tib beraman. Menga kanalga qo'ygani shumi? Bor 500 ming o'tdim. Telefon qilsin aka, yana xayr ekanman. Akalar mana, mani qo'y haqiqiy bugun o'jida deydi-yu. Aka, ha, qizib ketganda tushib-tushveraman deydi. Ha, uni qarang. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu Qodir aka mashinadan boshlab 1, 2, 3, 4. To'rtalasini bir soatda qo'yib beraman. Bo'ldi, qo'yib bering. Ash holatga shuni varaqlab o'tkazib qo'yib qo'y. Jonivorlarni bo'y mana ostilarini ko'rsatib qo'yga bo'ladi. Voy, Mana birinchisi hammasi yo'nalishiga. Mana ikkinchisi aka mana. Gap bo'lishi. Qarang. Mana uchinchisi mana. Mana to'rtinchisi. To'rttasi. To'rttasi bir joyga. Bitta ko'rsatib olaman. Qochib turing. Akalar mana. Bo'yi 1.20 bilan 1.15 orasida kelaveradi hammasini. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar mana. To'rttasi bir joyga. Siz bag'dasiz? Ko'rsatib oldingizmi aka? Ko'rsatib oldim. Qalaysiz? Buni narxi 20 milliondan qo'yib beraman desam, siz ham so'karsiz. 20 million yo'q aka bugun. 19 million ham yo'q. 17,5 millionmi? 18,5 million. Darrov sizga shu 18 million 500 mingdan telefon qilsin, bir joyga bo'lsa, yana chiroyli qilib 72 millionga ketavermaydimi? Qancha bo'ladi 72 milliondan? Kalkulyator yaxshi emasmi ammo? Men unaqa juda ustaman. 18 milliondan bo'lmaydi ammo. Agar telefon qilsa 18,5 dan. Agar bir joyga to'rttasini oldim degan odamda ishini bitiraveraman, siz aytgan summaga kerak bo'lsa. Akalar, bu gapning ma'nosi o'ta mag'izli Tushungan bo'ldi. Ha, tushungan shundaligi doni to'la mag'iz bo'ladi-yu. O'shanaqa bo'ldi akalar. Gap bo'lishi mumkin. Aka telefon qilgan odamda ishini bitirib beraman aka. Bo'ldi, gap bo'ldi. Chunki tan olamiz, 72 million pul to'plasham oson emas. Pul ham kichkina emas. Endi biz ham baribir o'g'irlab kelmaganmiz, baribir biz ham olganmiz, lekin oson emas aka. Qani shu tugardan chiqqan narsamiz bo'lsa ekan, o'ta beraversak. Dehqonchilik bo'lsa ekan, uni haligi qilib beraversak. Endi aybimiz tirikchilik. Ozgina Xudo bergan rizq qo'yamiz. Telefon qilsa, xullas aka ishni bitirib beraman. Akalar, finalga yetib keldik. Ona nima deydi? Voy, mashalloh deyapti. Ha, qarang. Ona qaranglar. Ustalar smental boqaman deganlar bo'ladi. Dedi. Oyoqlariga e'tibor beringlar. Keling, buni oldilar. Bu qo'ya bu? Ha, bu qo'ya. Bularni qaranglar. Qo'raga tashab qo'yib, buni qara. Ha, mana bu ozgina bir 5-6 vaqt bo'lsa, ortiqcha pul bo'lsa tashab qo'ysa. Voy, ana akalar. Nima deyapti bu? Gap bo'lishi mumkin emas. O'ta zo'r. Orqa pachkalar. Mana bash darvoza tomonga bitta tortib bering. Ozgina 1-2 metr. Voy, bo'ldi, ko'rindi. Arqonga tushmagan. Gap bo'lishi mumkin emas. Bog'laring aka. Siz bog'lasangiz yaxshi gapirar ekansiz. Hayda uzatdik, olib borib qo'ying. Nima deysiz uka buni? Aka smental ekan deb 30 milliondan kelishi yo'q, Novos ekan deb aka. Hop. Bugun siz o'jidasiz, yaxshisiz bugun. Ancha yaxshi. 27 millionga qo'yib beraman aka. Ancha yaxshi. 26 million 500 mingga qo'yib beraman aka. Ancha yaxshisiz. Telefon qilsam, Xudo xolasa chiroyli kamini qilib beraman aka. Ketdi 26 millionga savdosi bor. 26,5 dedim shekilli. 26 millionga dedim men.
Bor telefon qilsin aka. Akalar 26 million so'm savdosi bor. Said Akbar bizdan chiqyapman deb mari bo'ldi. Shunday ushaysizlar. Rustamjonimizdan chiqmayapman deysizlar. Said Akbarimizdan chiqyapman deysizlar. Aka, xudo xohlasa ishlarni qilib beramiz. Ukam tugatdika bugunga. Bugunga shular aka, hamma chorvasiga Alloh baraka bersin, bittadan like bosib turishadi har doim. Obuna ham bo'lib qo'ysinmi? Obuna bo'lsin, chunki bu videoni birinchi ko'rish uchun obuna bo'lish kerak. SMS-lar borib qoladi-yu obuna bo'lgan odamga. Xabardor bo'lib turishadi. Olsa-yu olishmasa kuzatib turishadi-da videolarimiz. Ha, bugun mana mollarni qo'yibdi deb. Bo'ldi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar akalar. Xudo xolasa keyingi ertangi videomizni ham hammamizni chiroyli holatda ko'rish, oramizda xato bo'lmagan holatda ko'rish hammamizga nasib qilsin. Lekin akalar mana mollarga shifo deb qo'yinglar.